Diqqat! Dmitrov shahridagi muxlislar talab va istagiga binoan 4 yanvar kech 20:00 da bo'lib o'tadigan Yangi yil shou konsert dasturimizga lutfan taklif etamiz. Unda siz Moskva estrada yulduzlari Sherxan Xo'jamurodov, Dardida, dardida, devonaman dardida. Men qachon uxlayman, ah, sevgilimni bag'rida. Dardida, dardida, devonaman dardida. Men qachon uxlayman, ah, sevgilimni bag'rida. Gul, gul, gulbatan, gulbatan, gulbatan. Dimog'imni gul hiding qitiqlaydi gulbatan. Gul, gul, gulbatan, gulbatan, gulbatan. Dimog'imni gul hiding qitiqlaydi gulbatan. Va Madinaxonim Orifjonovna qo'shiqlaridan bahramand bo'lasiz. شب عشق تو را پرستم نگیر میرویم پروانم ناگردم یکدم نظر بسویم باشد امیدم هر دم یکدم نظر بسویم باشد امیدم هر دم اگر جان گدازم مستم از نگاهت. Bizning manzil: город Дмитров, улица Кооперативный, переулок, дом 4, кафе «Дружба». Ma'lumot uchun telefon 968 886 64 64. Oldindan stol buyurtma qilmoqchimisiz? 916 518 20 75 raqamlariga murojaat qiling. Ay yori.